Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Qadrdonlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Alhamdulillah. Shabon oyini oxirgi yarmiga inshaalloh o'tib oldik. Bu yog'i Ramazon. Kirayotgan Ramazon barchamizga muborak bo'lsin. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Shabon kirganda Alloh taolo Shabonni bizga xayrli qil, Ramazonga bizni yetkazgin deb duo qilardilar. Alloh taolo barchamizni Ramazonga yetkazsin. Xo'p, savol javoblar mavzusida ba'zi masalalarni o'rtoqlashamiz. O'rtadagi birodarlarga ham savol javoblarga imkon beramiz. Undan oldin ba'zi fikriy mulohazalar bor birodarlar. O'sha mulohazalar to'g'risida inshaalloh sizlarga tarixiy jarayonlarga aloqador ba'zi gaplarni aytishlikni o'zimga lozim deb bildim. Chunki eslatma mu'minga har doim foyda bergan, foyda berishligi uchun Alloh taolo eslatishlikka buyurgan. Ya'ni fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Eslating, eslatma mu'minlarga foyda beradi. Zotan eslatma ko'pincha iymonga muxolif bo'lgan yoki bid'at ahllariga foyda bermaydi. Nimaga? Chunki ular zotan o'zlarini eng haq yo'ldamiz deb o'ylashadi. Lekin mu'minlarga eslatma foyda beradi. Bu foydani biz tarixdan, tarixda bo'lgan jarayonlardan olamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, Payg'ambar alayhissalotu vassalomga otilmagan tuhmat toshi, qilinmagan haqorat, ya'ni qo'ldan kelgan hamma pastkashlikni qildi dushman. Oilalarigacha hujum qilishdi. Oilalarigacha. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning gaplarini, har bitta aytgan gaplarini teskarisini aytib beramanman degan odamlar yashadi Rasululloh bilan. Ya'ni bu tasavvur qiling. Payg'ambar alayhissalom bir narsani ko'rsatib, bu oq desalar, o'shani qora deb beraman degan odamlar yashadi Rasululloh bilan. Hech qachon Payg'ambar alayhissalotu vassalomning to'g'ri gaplarini qabul qilishlikni xohlashmadi. O'sha mashhur mushriklardan biri Abu Lahab. Abu Lahab Payg'ambar alayhissalotu vassalomga ya'ni eng yaqin qarindoshlaringizni ogohlantiring va anzir ashiratakal aqrobin oyati nozil bo'lganda yaqin qarindoshlaringizni ogohlantiring, siz payg'ambar ekanligingizni ularga ayting, qiyomat borligini ayting, jahannam borligini ayting degan ma'noda buyruq bo'lganda payg'ambar alayhissalom barcha yaqinlarini chaqirganlar, amakilari, urug'lari Bani Hoshimdan bo'lsin, boshqa jamoadan bo'lsin, hammasini chaqirganlar. Chaqirib aytganlarki, hey qarindoshlarim deganlar, sizlar meni yaxshi taniysizlar, meni hayotimda biror marta yolg'on gapirganimni ko'rgansizlarmi? Yo'q, ko'rmaganmiz. Agar men sizlarga orqamdagi balandlikda, orqamda katta bir lashkar dushman bizga hujum qilib turibdi, hujumga tayyorgarlik qilib turibdi desam, ishonasizlarmi gapimga? Desalar hammalari bir ovozdan, ha, ishonamiz. Zotan seni Muhammadun Amin deb biz nomlaganmiz. Eng ishonchli biror marta umringda yolg'on gapirmagan odamsansan. Nima deyapsan deyishgan. Shunda Payg'ambar alayhissalom, men Allohning rasuliman. Men qiyomatdan sizlarni ogohlantiryapman. Men sizlarni jahannamdan ogohlantiryapman deganlar. Shunda Abu Lahab, ha, qo'ling qurusin. Ha, qo'ling qurusin. Shuning uchun chaqirdingmi bizni? Bizni shuning uchun bizni ovora qildingmi? Degan. Vaholanki Payg'ambar alayhissalotu vassalom o'sha gapni gapirganlarida juda ko'p odamga qattiq ta'sir qilgan. Rasulullohning gaplaridan ba'zi odamlarning qalbi erishi boshlagan. Bu gapni endi qabul qilish arafasida turganda darrov o'rnidan turib Abu Lahab tabbat yadak degan. Ha, qo'ling qurusin seni degan. Shuning uchun chaqirdingmi bizni? Arzimagan narsa-ku bu, deb
Bütün cemaatı parakende kıvargen, tefrika kılıp hemme keti vargen. Şimdi Allah subhanahu wa ta'ala Masad suresini nazıl kıldı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Tebbet yede ebi lehebi ve tebb. Ebi lehebnin özünü kulu kurudu. Ve tebb kurudu. Kurusun özü kurudu. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. O topgan narsalari ma agna anhu maluhu, malı dünyası unga fayda bermeydi. Ve ma keseb, kasb qilib topgan narsasi unga fayda bermaydi. Mana shu yerdagi kasbning ma'nosi farzand bola chaqalar degan. Imom Shofiydan tafsir bor. Farzand bola chaqasi unga yordam bermaydi. Nimaga Alloh taolo farzandlarni kasb dedi? Kasb qilgan narsa. Chunki otaning kasbidan farzand paydo bo'ladi-da. O'shaning uchun Alloh taolo farzandni kasb dedi. Mana shu o'rinda bir mavzu bor. Ahli sunna val jamoa o'tganlarga Qur'on baxshida qilsa boradimi desa boradi deydi. Mana shu oyatni dalil qiladi. Nimaga? Kasb qilgan narsasidan foyda ko'radi deydi Imom Shofiy. Ha farzand ham kasb qilgan narsasi. Sayasla naron zata lahab. O't egasi bo'lgan norga, jahannamga kiradi. Tez kunda kiradi. Sayasla sin harfi o'sha joyda ikki xil ma'nosi bor. Bittasi albatta kiradi, ikkinchisi tez kunda kiradi. Alloh subhanahu va taologa vaqtni uzoq yaqini yo'q. Alloh uchun har bir narsa nisbiy nisbat berilmaydi. U nisbat bizga arablarda maqol bor, kulli atin qorib. Har bir keladigan narsa yaqin o'zi. Tez kunda keladi. Tez kunda jahannamga olov egasi bo'lgan jahannamga kiradi. Va mar'atuhu hammalatal hatob, xotini ham, uni xotini ham kiradi. Xotinlar haqida gap ketganda odatda biz ularni ojizalar deb ularga imkon qadar yaxshi muomala bo'lishlikka targ'ib qilamiz-da, lekin adashgan xotinlarni xatari Qur'oni Karimda bizga eslatilgan. Adashgan xotinlar apasni bo'ladi ya'ni. Ularniki xatarli. Shuning uchun Alloh taolo va muroatuhu dedi. Xotini dedi. Abu Lahabning xotini ham jahannamga kiradi o'tin ko'targan holda. O'zi o'tin olib kirishligi ikki barobar azob degani. Va muroatuhu hammalatal hatob fi jidiha hablum min masad. Ya'ni bo'ynida u mustahkam arqon bilan sudrab olib kiriladi. Mana shu oyat nozil bo'lganda Abu Lahab haligi holatdan keyin bu yoqda yana davom etyapti-da payg'ambar alayhissalotu vasallamni gaplarini yolg'onga chiqarish, obro'sizlantirish, ilmiy gapning muqobalasida haqoratlarni davom ettiryapti. Qayerda payg'ambar alayhissalotu vasallam haqida gap ketsa, kelardi-da Abu Lahab aytardiki, Muhammadni yo'li to'g'ri emas derdi. Nimaga deysa, axir u meni, shaxsan meni jahannamga kiradi u albatta kiradi degan Qur'on da'vo qilyapti. Alloh shunaqa dedi deyapti. Ha, shunaqa deyapti. Hozir men shu joyda la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deb iymon keltirsam. Hozir butun boshli sistema cho'kadimi? Ya'ni Muhammadni hamma da'vosi yolg'onligi fosh bo'ladimi? Derdi. Odamlar ha deyishardi. Ha, ko'rdinglarmi? Hozir men iymon keltirmayman, lekin men iymon keltirsam cho'kadi. Men iymon keltiraman-da, buni hamma gapini yolg'onga chiqarib yuboraman, derdi. Masad surasi nozil bo'lgandan keyin 8 yoki 10 yildan keyin Abu Lahab o'ldi. Abu Lahabning o'limi Masad surasidan keyin 8 yoki 10 yildan keyin va iymon keltira olgani yo'q. Qur'oni Karim oldindan aytib qo'yib, qalbi muhrlangan Abu Lahabni shunaqa fitna fasodchi bo'lgan, haqiqatni tan olmaydigan, haq gapni har doim ilmog'ini qidiradigan, tirnoq ostidan kir qidiradigan odam bo'lgani uchun Alloh taolo uni hidoyatga loyiq ko'rgani yo'q. Tiriklik paytida uni e'lon qilib qo'ydi jahannamiy ekanligini. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning oilalari, barcha mu'minlarning onasi Oisha onamizni zinoda ayblashdi. Munofiqlar. Munofiqlar zinoda ayblashdi Oisha onamizni. Va bu hodisani bir oy mobaynida rosa chaynashdi.
Medine-i Münevvere'de bu mevzu kırmayan hanedan kalmadı. Münafıklar o çekke çükkelerde barı alıp, çayhane kılıp, meyşat kılıp, bakır çakır kılıp, mazak ilişerdi. Fitne kurtarılırken sana, Ayşe anamızda nispeten bu tuhmetini terk etişip. Allah subhanahu ve teala ne kıldı? Akıladı. Nur suresinde 10 ta ayet nazil kıldı. Ha bu gapni eşitgen ileride, onenler hakkında buna kengi gap eşitgen ileride, subhaneke hada buhtanun azim desenler bu mesmide dedi. Allah akıladı. Şimdi kızıklığını karay. Ayşe anamız hakkında Kur'an ayet nazil kıldı, münafıklar bu gapni tohtetkelleri yok. Hazır geçe davet edildi. Ben demek ki bu gapni gapiryapman. Savol berayotganlarni her yili bir masalaga doğru cevap verip koysanız, her yili uşa masalani yana qaytadan, ataylabdan, bu mavzudan yana bir narsa çıkıp kalar mikin deb ko'tarib yürgen odamlar, Madinadagi munofiqlarning bugungi kundagi aksları, yani aks sadoları. Bu eslatmani ben sizlarga eslatishimdan maqsad, hozir ko'tarilayotgan mavzularga e'tibor beringdi. Tola to'kis, batafsil, ilmiy darajada, Qur'on va sunnat, sahabelerinin kavli, İslam ümmetinin fahmi bilen düşüntürüp berilgen meseleler az günü ötkenden ki bu gapni bu gapirmagan qaytadan gapirsin. Poloncuga aytib bersin. Mana bu masalani bizga yechib beringlar. Deyishaveradi, qaytaraveradi, qaytaraveradi. Bu men men nima uchun bunga ben urg'u berib boshqa birodarlarni ogohlantirishga harakat qilyapman? Hayotimda meni boshimda bo'lgan tajribalardan kelib chiqib aytyapman. Kitobni, Qur'onni, sunnatni ko'rdik, tarixini o'qidik, o'rganib kelyapmiz shu kunga qadar. Hayotimizda shu narsalar sodir bo'lar ekan, subhanaka hada buhtanun azim deyapman. Ya'ni bu buhtonchilarning davom etishligini Alloh taolo bizga ogohlantiryapti. Biz Oyisha onamiz tarafida turishligimiz, biz Muhammad alayhi salatu vasallam taraflarda bo'lishligimiz, haq tomonida bo'lishligimiz o'ta muhim. Bu joyda neytral zona yo'q. E'tibor beringlar, ba'zi hodisalarni aytib beraman o'shanga o'xshagan. Oyisha onamizni zinoda ayblashyapti. Qur'on 10 ta oyat nozil qilib, yo'q deyapti. Bu zino qilmagan deyapti. Mavzu yopilgandan keyin Abdullah ibn Saba degan bir badbaxt chiqyapti-da, Ali radhiyallohu anhu va uning ahli baytlaridangina rivoyat oladi degan bir jamoani tashkil qilyapti. Ular endi Oyisha onamizni zinoda ayblashyapti. Nur surasidagi 10 ta oyat, u Moriya haqida. Aylantirishyapti. Ularga ilmiy isbotlab beryapti. Har asrning, har davrning ulamolari mana shu savolga ro'baro bo'lishgan. Oyisha haqida. Hozirgacha bu mavzu tugamaydi. Men hayotimda taxminan bir 50 marta Oyisha onamiz haqidagi savolga ateistlarga javob berganman. İlmiy asosda. 6 yoshda nikohlanganlari, 9 yoshda oldilari kirganlari, Oyisha onamizning nikohlanish hodisalari, Oyisha onamizning rivoyatlari, Buxoriyda kelgan rivoyat, Muslimda kelgan rivoyat, Oyisha onamiz haqlaridagi ifk hodisasi hammasini ilmiy asosda, mantiqiy asosda, inson fitrati ko'tara oladigan lug'atda javob berganman. Cevap berganingizdan keyin ha shunaqami deydi, vaqtni o'tkazadi, bir oy o'tar, ikki oy o'tar, yarim yil o'tar, yana qaytadan shu savol ko'tarilaveradi. Oyishaga uylangan u? Ha, uylanganlar. Yana bir soat gapirib berishim kerakmi? Bir soatdan ko'p gapirdim o'tgan safar desangiz, yo'q deydi, sen deydi, aylantirma, Oyishaga shunaqa-ku deydi. Yana cevap bering, yana ko'taraveradi. Nimaga? Ularning maqsadlari haqni topishmas. Yangi yil haqida, Navruz haqida, soqol haqida biz ilmiy ma'noda gapirib bergan gaplarimizni yozsangiz kitob bo'ladi. 500 betlik kitob bo'ladi. Hammasida Qur'ondan, sunnatdan, salafning fahmidan, bugungi mutaqaddim ulamolar bilan mutaaxir ulamolarning fatvolari o'rtasidagi farqlar, sabablar, makon zamon o'zgarishidagi fatvoning o'zgarishi, ilmiy asoslar, zararni daf qilish, o'ziga o'xshagan zarar bilan bo'lmaydi degan qoidalar ilmiy asosda gapiryapmiz. Abror Muxtor Aliyni bu masalalarda shaxsiy qarashiga hech kim ergashmasin deyapmiz. Nima bo'lyapti? Yana 3 ta nuqtani qilib olib, bitta bola kiradida, Navruz haqida nima deysizlar? Yana o'sha mavzu. Nimaga? Chalg'itish uchun. Yana talaba ilmman deb qo'yadi. Talaba ilmga nima keragi bor bu mavzuni?
Bir adamını kafirge çıkarıp, bir adamı murtadge çıkarış. Ne mi gerek var? Talebe ilim, ilim okuş gerek. Yo, bunlar talebe ilimmez. Bunlar şu mevzuunu yana kaytetten kozgaya yürüyüş. Yani şu mevzuunu Müslüman ümmetine bir cayda depsinip duruş ligige kızmat kılış üçün özü bilip bilmezden yollengen adamdır. Yollengenini bilmeydi. Yok ki biler. O ki inge mesele. Şunun için dostum, biraderim. Mavzuge yeçim asası da ilmi manada cevap bularken uşa mavzuunu yana kaytetten kozgaş Müslümanların işimez. Ya ahli bid'atni işi, ya ki İslam düşmanlarının işi. Ular kötara uğradı. Fazıl Hoca hakkında bütün hamma biledi ki seni kamatkeniğini diyebdi. Ben cevap veriyordum. Ben Fazıl Hoca'nın kamatkenim yok. Kamatmıyım ben onu. İki yıl mobeynide bizni hakaret kılmagan gapi qolgani yok. Hatta onasını, avratını, dadasını avratı bilen hakaret kıldı. Hatta bizge saat keçkurun iki de telefon buradı. Telefon kılıp sokadı bu adam. Nega sokuyapsız desek, hadır gaplaştı ki sen bilen deydi. Messenger'da deydi. Ya ben gaplaşmadım. Ha Messenger'da hadır sen bilen gaplaştık. Sen beni onamdan soktin. Undak kıldın, mundak kıldın. Telefonini berdirsem şu numarı berdi ki deydi. Yo yo, bu adam anık kimliğini bilemem dedim ben. Bunu fazıl kılı yaptı dedim. Çünkü iki tane numarı beradı. Bitti minikini beradı, bitti Abu Salih'nikini beradı. Mihri 20-20 de yine. Keçkurun telefon kılıp, atraftaki kim bizge like basken bulsa, uşengi şuna kakaladı. İki yıl mı bayın dedi. Hiç kim indigeni yok. Cevabını verdik, bana kol dedim. Bana kol. Eğer ispatlasan, kolunu ben kesemem dedim. Cevabını bu kadar keskinliğini kursayan mavzu tügeydi. Hemen arası yapıladı. Cevap bir almaydı. Canlı mecliste cevap bir almaydı. Kendime kıladı. Başka mecliske ötken de yine başlayıverdi. Fazıl Hoca keçi sizde aldı izge bargen. Nişte adamı kamat vardı izdi yaptı keçi bittesi. Muhsin degen böyle. Avliyalar yurtu bugün Namengenge ısınat keltiredigen bir cirkenç. Namengenge ısınat bu ballar. Ama yani şeyvede yapar yaptı, Türkistanlı iman değildi. Bunu ne için ayet yapan braderler? Bu, o şey Goebbels sistemesi şu. Bu sistemeden kafirler faydalanıyor. Bir kança müddet, hazır Avrupa en köp şundan faydalanıyor. Avrupa'da hazır söz erkilliği deyip Ukrayna'nın yamallagan her kandayı narsa bloklanıyor. Twitter'ın bloklarını yaptı, Facebook'ın profilini bloklaşı yaptı. Karı söz erkenliği. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'ni karikatura kıyan Charlie Hebdo'ya hoy hoy desek ne dedi? Söz erkenliği dedi. Ukrayna'nın yamanlar bu mesela hazır. Yani Ukrayna degen de Ukrayna halkını yapırmayı yapman. Ukrayna'nı tönteriş bilen kolga alıvalgan faşistlerine eti yapman. Uruskul de yaptı meyli. Ben Rus, Rus kul, beni Rus milletini yemez, Putin yemez, başka yemez, tarafını amı yapmadı yapmam. Rus kul, bu oldu, yapıra uğradı. Demokratiyanı dinmez bu, bir sisteme, bugün gününde etikadımızda karşı hiç nesnesi yok mu? Etikadımızda karşı bulmayan kanundan faydalanan uğramız bunu. Çünkü senin faydalarını yapsan, pasportu var gensen. Cevabını biri yapmış. Ya demokratiya küfür. Ondan faydalanan kafir boladı deyip Mahmut. Ozi Ukrayna'da kolga çıkan da Alekseyni gaplaşıp advokat. Ukrayna'nın süt tizimi bilen aklanıp Ukrayna'dan başbanağını bir şey yaptı. Sen kendin mi buna kakalı yapsan sen menge bola uğradı deyipti. Sen ara çıksan bola uğradı. Doğru mu? Ha, bizim şuna kadar yapmıştı. Etikadke zarar bulmasa bola uğradı. Etikadımızda zarar bulsa onge biz amal kimiyimiz. Bunu ayıp durup mu? Demokratiyası buladı mı? Başka narsası buladı mı? Bizi İslam'ımızda karşı bulsa, onge biz amal kımıyımız. Biz demokratik kanunlarga ham İslam etikadı bilen amal kılamız. Etikadımızda tüsse amal kılamız. Tüşmese yok, onge karşımız. Dedim, bundan artık açık aydın gap buladı mı? Mavzu yapıladı, yeni yengitten kiradı da üçte nokta koyu buladı. Benim adım Umar, katları gibi eytamıyım ben. Nemege demokratiye araç. Şu üslup ne braderler? Bana şu üslup ne? İslat yapman sizlerge. Tarihten islat yapman. Hadreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ge kılıngan hakaretlerinin ruhatı var. Ruhatı. Zayd tutungan oğlunu radiyallahu anhu.
tutingan o'g'lini xotinini olib oldi. Tuhmat. Oyishaga 6 yoshda nikohlanib oldi. Ya'ni buni xunuk ko'rsatish uchun o'zi to'qib oldi Qur'onni. Hamma tuhmatlarga javob beraverasiz, vaqt o'tadi, fursat o'tadi, javobiga ilmiy ma'noda qoniqtirasiz hammani. İslam ummati qoniqtirib keldi. İslam ummati ojiz bo'lishiga qaramasdan İslam ideologiyasining quvvatini ko'rsatib keldi shu kungacha. Lekin vaqt o'tadi, yana qaytadan shu mavzular ko'tarilaveradi. Ateist guruhlar haqida gapiryapsizlar. İlmi bo'lmagan madani bahs ihtimoli bo'lmagan o'rinda u yoqqa kirmagan ma'qul. Chunki ularda ham shu odat. Hozir Abduqodir aka ajoyib gap gapirdi. Savollar bir xil. Ya'ni shablonli savollar bor. O'sha savolni beraveradi. Beraveradi. Javobsiz javob berishingiz kerak har doim. Javobni berasiz, berganingizdan keyin yana o'sha savol beraveradi. Unisi ham shu savolni beraveradi, hiper hezalaga ham beraveradi, hiper mega jini ham beraveradi. Savol bir xil. Ular bitta joydan olyapti. Siz ularga javob bersangiz, qanoat hosil qiladigan javob vaqt o'tgandan keyin yana savol beraveradi. Abror Muxtor Aliyning ro'barosiga 100-100 kelib bu bahsni qila olmasligiga aqli yetgani uchun boshqa odamlarga yana shu savolni beraveradi. Nima qilish kerak? Faqat biz savolga tutilishimiz kerakmi? Biz ham savol beraylikmi? Biz ham savol berishimiz kerak. Bitta savolingizga javob bera olmaydi bular. Bir dona savolingizga javobi yo'q ularning. Ularning o'zini uslubida. Ateistlardan aytingchi, sen deng, o'zingni onang bilan jinsiy munosabatga kirishsang, shu qaysi asosga ko'ra joiz emas? Savol beringchi. Ularga bo'laveradi. Ateistlar ateistik qarashga ko'ra bu qonun qoidalar odamlar o'zlari kelishib olgan narsa. Amal qilish shart emas bunga deydi. İslam ham shunaqa deydi, hamma dinlar shunaqa deydi. Agar ona bilan bola shunaqa masalalarga rozi bo'lsa, bo'ldi, rozi bo'lsa yashayversin deydi. Deydi. Shuning uchun Yevropada bu narsa bo'lib yotibdi. Itga ham uylanyapti, eshakka ham uylanyapti. Cho'chqaga turmushga chiqyapti. Zakistan o'tkazyapti shuni. O'zlarini qonunlarida. Kecha qaranglar-da. Shukur Jabbor degan o'zini ziyoli ko'rsatib yuradigan asli savodsiz ko'rsavat bizni haqorat qilyapti. Haqorat qilib qo'yapti. Haqorat. Abror Muxtor Aliyni auditoriyasi munofiqlar deyapti. Man qurtlashgan odamlar deyapti. Hey, haqorat qilyapti. Bu haqorat birodarlar. Men unga javob berdim, javobda belini sindirib qo'ydim. Chiqib olib deydi, "Meni endi haqorat qilibsiz" deyapti. "Men seni haqorat qilganim yo'q, sen haqorat qilding. Men nima qildim? Javob berdim. Bergan javobimga nima bo'ldi? Bergan javobimga ko'tara olmayapti. Atrofiga o'sha anu ba'zi ateist ziyolilar bor, qo'shtirno ichida. She'r yozadi, hikoya yozadi, shunaqa odamlar bor. Ateistlik ruhi bor ularni. O'shalar teng bo'lmaydi u bilan deb yotibdi. Menga telefonini beribdi birodarlar. Telefon qilib, hozir xohlasanglar, telefon qilib ko'raman unga. Gaplashamiz hozir. Kim haqorat qildi, kim kimga javob beradi? Jonli efirdamiz. Bizdan qochib qutila olmaydi bular. Bismillah. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ma Abror Muxtor Aliyman, Shukur Jabbor. Ha, Abrorjon, ishlayapsizmi? Yaxshi. Nima bo'lyapti? Nima deysiz? Nima bo'lyapti deyman? YouTube bir narsa qo'yibsiz. Tushunmadim. YouTube bir narsa qo'yibsiz. Yaxshi. Ma'noni tanishman, nima qilardim?
Xo'p. Noto'g'ri talqin qilyapsiz. Xo'p. Noto'g'ri talqin qilgan bo'lsam, hozir buni to'g'rilaymiz. Xo'p. Hayron qolaman, qanday qilib olim odam g'arbni yoppasiga LGBT deyishi mumkin? Men qayerda g'arbni yoppasiga LGBT deganman? Men sizga o'sha videoni top beraman. Yo, top beraman, u uyimda atlashtirganim bor degan gap u. Qayerda aytganman bu gapni? G'arb yoppasiga LGBT. Qanaqasiga? Fransiyada 6 million musulmon bor. Yo, menga mumkin emas. Qanaqasiga o'tdi? Millionlar musulmonlar bor. Ha, shuni sizdan bilasiz, men ham bilaman. Lekin shuni aytgansiz. Yo'q, aytmaganman. Uni qo'yish kerak-da, videoni qo'yib turib tepasiga yozish kerak uni. Bu birinchisi, ikkinchisi. Xolis bo'ling, sizga buyurtma bo'lganini bilaman. Menga kimdan buyurtma bo'lgan? Kimdan buyurtma bo'lgan? Ha. Sizga buyurtma bo'lgani taqiqlangan. Kim? Xo'p, bo'lmasa Shukur Jabbor. Bu qaysi mezon bo'yicha bor narsa? Bu shariat mezoni bo'yicha shariatni aralashtirmaymiz. Hozir shariatga menimcha unaqa aqli yetadigan odamga o'xshamayapsiz. Qaysi mezonga ko'ra menga DXX buyurtma berdi deb bu aniq narsa deb o'zingiz menga haqorat tuhmat qo'yyapsiz. Qaysi mezon? Bu mezon tanlab olaylik. Odamgarchilik mezonimi? Folbillarni mezonimi? Qaysi mezon? Kim menga buyurtma bergan? Kim oti nima? Men buni isbotga kirishmay, Abrojon. Nimaga? Bo'lmasa bundoq qilamiz. Bundoq qilamiz. Bundoq qilamiz, bo'lmasa. Bo'lmasa bundoq qilamiz. Yo'q, yo'q, men mana shu gaplarga javob berdim. To'xtang. To'liq xulosa chiqaringda. Yo, to'liq xulosa chiqaryapman, men kelyapman. Gapi bo'lmay turing. Gapi bo'lmay turing. Gapi bo'lmay turing. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, men ham aytaman. Maylimi, mana siz qo'llagan mezon bo'yicha menga ham ruxsatmi? Yo, faqat sizlarga ruxsatmi? Shukur Jabbor K.T. Chunki K.T lar tarafini olyapti. Mana shu mezonga ko'ra men uni isbotga kirib o'tirmayman. Bo'ladimi? Mana shu narsalarni aqldan o'zingiz aqlingizdan kelib chiqib gapiryapsizmi? Men ham shuni savol beryapman. Menga buyurtma bo'lganligini aqldan kelib chiqib gapiryapsizmi? Qarang, yo, shu narsalarni o'zingiz o'ylab buni qanoat xotir qilib gapiryapsizmi shuni? Yo, sizni mezoningiz bilan menga qilgan tuhmatingizni xuddi o'zingizga ishlatyapman. Qalay bo'larkan? Qarang, bu tuhmat emas, bu ishlash ham yomon narsa emas, bunga qarang. Nimaga ishlash yomon narsa emas? Men quloq emasman. Siz ishlasangiz ishlayvering kimga? To'xtang. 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 Mana shu gap quloq degani. To'xtab turing endi siz. Sizni hamma eshitib turibdi bitta. Jonli efirdasiz. Kim bilan? Yo, bunaqa narsani gapirish oson-da. Men ham aytaveraman. Sizga Yevropa zakaz bergan. Agneshka zakaz bergan sizga. Agneshka sizni sotib olgan, bir kun siz uni uyda, kvartirada o'tirgansiz, tilingizni qisib videoga olgan, chiqib maqola yozyapsiz. Qalay? Men ham to'qiyiraman unaqa gaplarni. To'xtang endi, to'xtang. Sizni hamma eshitib turibdi. Endi hamma eshitib turibdi. Endi sizga boshqa gaplar ham bor sizga. To'xtab turing. Meni auditoriyam munofiqmi? Men munofiq degan so'zni olib tashlayman dedim. Bu xato qildim. Lekin manqur degan so'z ko'chma ma'noda ishlatiladi bu aniq. Lekin qizishma deganim munofiq deb yozganimni tan olaman. Noto'g'ri hamma yoqdasiga munofiq deb bo'lmaydi. Xo'p. Men ko'chma ma'noda aytaman. Shukur Jabbor K.T. Mana birga bir ketyapmiz endi. Men chuqurlashaman. Любой joyda, любой soha bilan gaplashaman. Meni auditoriyamni munofiq deydigan, meni auditoriyamni manqurt deydigan, nima desa labbay deb ketaveradigan odam deb tuhmat qilgan odamga javob beraman. Yo, siz qanaqa fikrlashasiz? Nimani fikrlashasiz?
Toxtan, sağlam. Yok, gəpiriş ki sizge. Yok, sizge, sizge, sizge. Yani, sizge bir vardı, kan gibi, yani, toxtan bir şey miydi o adam? Sizle gəpleşken, köpçülük, araka bolandı, siz doğru düşünün. Men, hazır sağlam fikirle deydik. Hop. Gəpir ne işti? İkilamızdan, bitti tamamımız. Ben siz taraf mesmen. Ben siz taraf mesmen. Nimalarni nima qilmasdan? Nimalarni nima qilmasdan? Siz kimsiz? Siz kimsiz? Siz avliyo musiz? Oxirgi zamonda vahiy kelyotgan mahdi misiz? Odamlarni ko'r-ko'roni ergashyaptimi? Odam siz nimaga xalqi nomidan o'zingizni o osmonga qo'yib gapiryapsiz? Sizlar kimsizlar? Sizlar nima osmondan tushgan bolalarmisizlar? Sizlarni yo gap eshiting. Sizlarni yelkalarda farishtalar bormi? Nimalarni aljiryapsiz? Qanaqa Ibn Sino, qanaqa Beruniy? Siz kimsiz bilasizmi? Siz hozir bir musulmonning va uning jamoa, ya'ni meni jamoatim emas, bir musulmonni o'zini eshitib yurgan odamlarni munofiq qilayotganlikda, ularni manqurtlashtirayotganligida ayblayapsiz va bir musulmonni bu maqolalarni erkin fikrda, erkin fikrda gap eshiting. Erkin fikrda. Erkin fikrda gap eshiting. Gap eshiting siz oxirigacha, nuqtagacha eshiting, madaniyatli bo'ling. Men gapingizni eshityapman oxirigacha. Bir mavzuni, bir maqolani, bir shaxsiy qarashni e'lon qilgan odamni davlat xavfsizlik xizmatini zakazi bilan qilyapti deyapsiz. Yo'q. Allohdan qo'rqasizmisiz, musulmonmisiz? Men boshidan to'xtayman. Sizni musulmonligingizni oldin tasdiqlab olay, musulmonmisiz? Ha. Müslüman bu seyir nimege tuhmat kıyapsız? Nimege tuhmat kıyapsız? Nimege hadır bana 855 de adam 855 de adam Facebook'ta korup durdu. 250 de 226 de adam Telegram'da eşit durdu siz diye beni ya. Bütün amma korup durdu. Minden aşağı adam korup durdu. Hemme sizi keçerim sorasam benden diyor. Postu koyuyapsız. Postuyuzu tagide tohtamay hakaret. Biz ne hakaret kılışı yaptı? Bugün post koyupsiz, bugün postu tagida mavzuunu başını körmegen, kitabını başıdan okumegen, kinanı başıdan körmegen adamlar abrar özü hakaret kıladı deyipti. Neyi hakaret kılamam ben? Beni hakaret kıyan adamge, beni kimlidir zakazını becer yürgen adam degen adamge, ben delil talep kılamam. Eğer delilli kilitleri bir olmasa, ben ondan soru olamam. Siz kimsiz siz? Xohlagan gapingizni gapira olasız, xohlagan maqolangizni qo'ya olasız. Men siz haqingizda biror marta postda yozdimmi? Endi eshiting. Eshitmayman sizni. Siz menga javob bering. Xo'p, javob beraman. Javobimni eshiting. Bering. Siz sun'iy ravishda hozir baxt paydo qilib, yoshlar o'sha siz auditoriyangizni ko'rdim, ala qancha nima menga trol hücumundan sonra özünün nümaktadığına gidip nümalar
Türkçüler bu nesiller yolu var üstü. Menge karen, bu sadece Türkçüler de gel, bu nesiller tanıta de gel. Bunlar değil mi bakım aslında? Biz de auditörü yaş boldeyimiz. Nimani qo'ydinglar bolalar? Bolalar, Telegramdagini o'chirib turinglar. Farruh, o'chiring Telegramdagini. Biz de auditörü yaş boldeyimiz. O'chirib turing. Siz savolga javob bermayapsiz. Men kimdan zakaz olganman? Auditörü yoshimish. Mana yozishyapti, men 38man, 48man. 45 man yozyapti bolalar odamlar. Siz nima qop katta chol bo'lib qoldingizmi? 125 ga kirdingizmi? Siz o'zingizni kim deb o'ylaysiz? Yaxshi, mayli, gapiring, gapiraveringiz. Siz o'zingizni kim deb o'ylaysiz? Qanaqa auditoriyam yosh bola bo'lishi mumkin? YouTube'da menda 450 mingga yaqin odam, Instagram'da 470 ming odam. Facebook'da 90 qancha 110 mingdan oshib ketdi hozir. 45 yoshman deyapti ana bittasi. 36 man deyapti. Nima bo'lish kerak? Yosh bo'lmasligi uchun nima bo'lish kerak? 156 ga kirish kerakmi? Bu auditoriya meni shaxsiy gapimni olayotgani yo'qki. Men gapirar ekanman, gapim mantiqsiz bo'lsa, bular birortasi qabul qilmasin. Har doim aytayapman, e'lon qilyapman. Kim sizga zakaz qildi? Menga zakaz qilganidek. Siz aytayapsiz zakaz qilgan senga deb. Sizga yomon narsadir. Sizga yomon narsa emasdir. Siz chunki quloqsiz. Siz quloq bo'lishingiz mumkin. Men suniy ravishda bir narsa paydo qilayotganim yo'q. Menga meni haqorat qilib post qo'ydingiz siz. Siz kimligingizni, nimaligingiz? Mana haqorat. Mana birinchi haqorat. Sizga buyurtma bo'lganini bilaman. O'sha eskicha ishlayotgan buyurtmachingizga ayting. Bu borada o'zimning fikrim bor deng. Ziyoli odam buni tushunadiki, Abror Muxtor Ali buyurtma bilan ish qiladi. O'zidan eski ishlab ish uslubda ishlaydigan odamlar bunga gapirgan, o'zining shaxsiy fikri yo'q Abror Muxtor Ali'ni. Shaxsiy fikri yo'qligi uchun mana shu gaplarni gapiryapti. Haqorat bu men uchun. O'sha matnni to'liq o'qib chiqing boshidan oxirgacha. Men sizni o'zimga yaqin olib gapirganman. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Yo'q. Yo'q. Yaqin olmagansiz. Yaqin olsangiz, lichkamga yozasiz. Yaqin olsangiz, kelasiz, meni topasiz. Men qo'l o'rgandan keyin xayolim keldi. Nima qilay? Sizni xayolingiz parishon bo'lsa, tom joyida bo'lmasa bizda nima ayb? Sizni aybingizni aytyapmiz biz. Siz xolis odam emassiz hozirgi mana shu maqolada. Siz buyurtma bilan qilyapsiz. Yana ayqusi balantlar sizni masxara qilyapti deyapsiz. Kim? Qaysi ayqusi balantlar bizni masxara qilyapti? Qaysi ayqusi baland bir kishini masxara qiladi? Ayqusi baland odamlar masxara qilmaydi. Sizda o'zi planka ko'tarmayapti. Fosil doiradasiz. Nima deyotganingizni, nima yozayotganingizni bilayotganingiz yo'q. Qarang, mana gapni qarang. Uzr-ku, balki ma'ruzalaringiz manqurtlashib bo'lgan auditoriyangizga yoqayotgandir. Meni auditoriyam manqurtlashib bo'lgan ekan. 949 ta odam kuzatyapti hozir. Facebook'da jonli deb ketyapti. 900 948 ta odamni manqurtlashganiga misol keltirasizmi? Yo'q. Sizga hozir 940 eshiting. 955 ta odam To'xtang. Siz ziyolilikni da'vo qiladigan odamsiz-u. Bunaqa jumlani bunday tuziladi, siz aytgan bo'lsa. Uzr-ku, balki ma'ruzalaringizni sizning auditoriyangizdagi ayrim manqurtlar
Ya yoqayotgandir deyiladi. Ayrim qo'shim degan jumla bor. Siz nima deyapsiz? Uzrku, balki ma'ruzalaringiz manqurtlashib bo'lgan auditoriyangizga yoqayotgandir. Buni o'rtasida katta farq bor. Kallangiz ketadi bitta nuqta bilan. Siz nima deyapsiz? Siz aytilgan gapga javob berilmaydi deyapsizmi? Men o'zi yozuvchilarni SSR davrida o'qigan, 10 yil SSRni suvini ichib, keyin o'sha realistik adabiyotni fosil doirasi bilan ziyoli da'vosini qilgan odamlarni 90%ini men e'tirof qilmayman. Bugungi kunda bizni tilimizdagi nuqsonlar, bizni adabiyotimizdagi kamchiliklarni hammasiga sizlar javobgarsizlar. Endi sizlarga javobgar qilib yuklab ham bo'lmaydi, chunki mutlaq millatdan ayrilib qolgan odamsizlar. Shuning uchun endi butun boshli xalq auditoriya haqida gap ketar ekan, ularni nafaqat manqur deyapsiz. Nima deyapsiz? Biroq vazlaringiz o'zbek ziyolilarining farosatli, aqlli odamlarning g'ashiga tega boshladi. Kim u o'zbek ziyolilari? Chiqsin, kim u? Birovni bir musulmonni zakazga ish qiladi, o'zini aqli yo'q, o'zini erki yo'q, birovni gapi bilan ish qiladi degan odam ziyolimi? Tupurdim bunaqa ziyoliga. Bunaqa ziyolilarga tupurib qo'ydim. Tushundingizmi? Ko'rdingizmi, yoqmasiga ziyolilar, mana siz qayerda boyimi hamma ma'qul deganib bunday ziyolilarga ko'rdingizmi o'zingizning xatoingizni? Yo'q, xato emas. Mana aytayapman. Butun boshli musulmon jamoasini manqurt deydigan, ularni munofiqlikda ayblaydigan bunday ziyolilarga tupurganman. Millionta bo'lsa ham tupurganman hammasiga. Men ziyolilarni ommatan aytayotganim yo'q. Ziyolilar ichida bizni sizlarga o'xshagan odam bo'lsinmi? Sizlarga o'xshagan odam bo'lsinmi? Sizlarga o'xshagan odam bo'lish odamga nomus. Siz ishlasa bo'laveradi, zakaz bo'lsa bo'laveradi. Mana shu narsalar endi o'zicha aytgandagi haqorat emas da endi. Yo'q, siz nomus haqiqatda. Hozir siz nima sizga boshqa yo'l yo'q. Sizga boshqa yo'l yo'q. Siz aytishingiz kerakki, hozir. Uzr Abrorjon, men to'g'risini aytsam, pampersimni ho'llab qo'ydim. Men buni endi yuvib, tozalab alohida uzr so'rayman sizdan deyishingiz kerak. Agar siz gapni eshitdik. Gap hamma eshityapti gapingizni. Nima deb aljirayapsiz? Nima deganingizga tushunyapsizmi? Sizga men vaziyatni tushuntirib qo'yay. Xronologiyani eshiting. Nimaga unaq qilishim kerak? Nima? Men unda Shukur Jabbor bo'lib qolaman. To'xtang. Siz nima kommunizmdagi orqa, ya'ni ongingizda qolib ketgan narsani bu yerda talqin qilmang. Hamma odamni bir xil bo'lishlikka majburlashga haqqimiz yo'q. Siz aytgan narsani qilsam, gapni eshiting, men gapingizni tugatgandan keyin gapiryapman. Siz aytgan gapni qilsam, siz aytgan yo'ldan yuradigan bo'lsam, Shukur Jabbor bo'lib qolaman men. Men Abror Muxtor Aliman. Meni o'zimni yo'nalishim bor. Siz o'rgatmasangiz ham, menga o'rgatgan ustozlarim bor. Butun dunyoni hidoyatini xohlab, har qanday ateist bilan, har qanday xavorij bilan bahslashgandan keyin Alloh taolo bunga hidoyat bersa, yana do'stimiz bo'lib qolaveradi. Biz shaxsga emas, dushmanligimiz, ideologiyaga bizni qarshiligimiz deb tugataman har doim. Va sizdan maslahat olmayman bunaqa masalada. Men sizga aytayapman, sizga o'xshagan odam bo'lishga majbur emasmiz biz. Siz chizib bergan chiziqdan yurishga hech kim majbur emas. Siz shunday odam bo'lingki, siz xohlagan gapni gapirib shundan yurishing kerak demang.
Halk özü yürsün şu yolunuzdan. Hiç kim sizin bu gapingizni orqasidan yürmeyapti mi? O'zingizni taftish qiling. Bir maqolani qo'yyapsiz. Xronologiya to'g'ri qo'yilish kerak. Bir kun oldin maqola qo'yyapsiz. Abror Muxtor Aliyga deyapsiz-da, gapni davomida buni mubolag'a qilib aytganda, ya'ni dazmolni qo'ysa ham g'arbdagilar LGBT K.T deyotgan bo'lasiz deyapsiz. G'arbdagilarni unaqa demayman. Keltirib bera olmaysiz. Bu bir, bu et, gapı tügeteyim ben, gapı tügeteyim. Keltiri bel almayısız. Ya, Abur Hocam, bu, men, 3-4 cayına kendim keltiri bel ama bu. Keltiri almayısız. Kerekmez bu, men sizi, karay, kerekmez bu nasıl? Keltiri almayısız, kerek bu mesele nemege yazdıyız? Yo, yakın oladigan odam lichkaga yozadi. Nima qilaylik biz? Nima qilaylik? Endi siz ommaga chiqib, to'xtang endi. Gapni mana gapingizni tugatdingiz, eshitdingiz. Aytyapsizki, men bilmasdan qo'yib yuboribman, lichkaga yozishim kerak edi, deyapsiz. Xo'p, lekin yozmadingiz. Mavzu turibdi maydonda. O'sha men to o'qigunimga qadar o'chirish imkoniyatingiz bor edi, o'chirmadingiz. G'arbdagilarni LGBT va K.T deyotganingizni to'rtta joydan topib beraman deyapsiz. Men sizga aytaman, g'arbning aynan LGBTga, K.T'larga qo'llab-quvvatlovi bor siyosatchilar bor. Qarshilari ham bor. Men g'arb to'xta, nimaga men gapimni yarimidan kesyapsiz? Men har doim shunaqa deb kelganman. Agneshka haqida gapirganman. Bizni ichimizda yurgan Miraziz Bozorov haqida gapirganman. Uni himoya qilayotgan Zafar Solijonov haqida gapirganman. Men Adresovinni gapiryapman har doim. G'arb LGBT demayman, men o'sha Webster universitetiga kirib, Websterda. Websterni Amerikadan kelgan rektor o'tiribdi. O'sha joyda turib gapiryapman. Bu dargohda LGBTni targ'iboti bo'lyapti deganman. Men adres bo'yicha gapiryapman. Adres bu narsani tushunishlikka sizda saviya yetmayapti. Saviya yetmasdan turib yozyapsiz Abror Muxtor Aliyni. Yana nima deyapsiz? Meni javobimni haqorat deb qabul qilyapsiz. Men haqorat deb qabul qilmayimmi? Meni haqimda mayli, har turli gapni gapiryapsiz-da, meni eshitib turgan birodarlarni, musulmonlarni, mingdan oshiq odam bo'ldi mana Facebookda. Bularni hammasini manqurtlashgan munofiqlar deyapsiz. Nimaga buraqa degansiz ham o'sha munofiqni o'chirib qo'yaman. Ey o yelkangizdagi ikkita farishta yozib turgan narsani o'chira olmaysiz. Sizga boshqa yo'l yo'q. Ommaga chiqib ming bora uzr so'rayman. Butun insoniyat, ya'ni o'zbek zamonlar Abror Muxtor Aliyni eshitib turgan odamlardan uzr so'rayman. Men hammani shunaqa deb qo'yibman. Degandan boshqa yo'l yo'q, samimiy bo'lsangiz, xolis bo'lsangiz. Mabodo, tugatayimmi? Mabodo Zelenskiy masalasida agar e'tirozingiz bo'lsa, nuqta qo'yasiz, jonli muloqotga chiqasiz, savolingizni berasiz, siyosiy qarashlaringizni aytasiz, qaysi tarafdaligingizni isbotlaysiz. Men o'zimnikini aytaman, xalq o'zi qabul qilib oladi. Bunaqa qilib manqurtlashgan, hammasi munofiq deganingizni birorta o'sha kommentariyada illo istisno 3-4 ta odam aytibdi. Noto'g'ri yozyapsiz. Sizni diniy saviyangiz pastligini bilardik. Bunaqa saviyasizligingizni endi ko'ryapmiz. Noto'g'ri tahlil qilyapsiz deganlar bor. 2-3 ta. Lekin aksariyati Abror o'zi shunaqa, Abror manqurt, Abror Muxtor abgor deb yozyapti, eshak deb yozyapti. Hammasi kommentariyada turibdi. Nimaga erishmoqchisiz bu bilan? Yana boshlayapsiz. Men o'sha aytgan so'zimga uzr aytaman, uzr aytaman. Men uzr aytmayman. Menga berilgan salomga alik beryapman men. Men agar xato bo'lsa, gapim xato bo'lsa, xatoni isbotlasa uzr so'rayman. Yo'q, siz nima deganingizni bilasiz. Bilaman. Bilaman. Nima deganimni juda yaxshi bilaman. Men nima deganligimni juda yaxshi bilaman. Har bitta jumlani o'qib aytyapman. Shurik deyapman. Shura deyapman. Shura bu gaplarga javob berasan deyapman.
Çünkü beni hakaret kıyan adam ki, keçiresizler bu adam bizi dostumuz deyip ketmeyemem. Ben ki taşlengen komentariyede şunca hakaretlerge yol açıp berip oturgen adam ki cevabını beremem. Benim hakkım var. Lekin bir orta hakaret yok hocaydı. Eğer sütke verin, verin beni sütke. Hakaret bilen, hakaret bilen, hakaret bilen, hakaret bilen sütke verin ki beni cümlemden hakaret cümlesini topa alar mı ki? Hem işte dur. İşte ne meşiz var sizde? Kimden örnek alışı özüge koy verin halkını? Ne mi kısın halk? Siz geri geçsin mi? Siz aklı izlem özü pasakken. Toktayın. Yo. Siz cümleni düşünme yapsız. Siz eşitin yapını. Siz cümleni düşünme yapsız. Siz filologiyeni katta okuyansız. Jurnalistikadagi diplomni qaytib bering. Tushunmayapsiz jumlani siz. Men sizga aytyapman. Shukr, yaxshilab eshiting. Agar meni jumlamda haqorat yo'q deyapman. Men haqorat qilmayman. Meni haqorat qildi deb mavzu qo'yapsiz-da. Men sizga aytyapman. Hozir meni kechagi suhbatimni bir odam sudga bersa, sud uni ekspertizda qildirsa, gap eshiting. To'xtang, gap eshiting. Bir adam ekspertizda kıldırsa, ekspertizda mening cümlelerimden hakaret topa almaydı. Ben filolog men. Jurnalistikada okuyan men menem. Tilge etibarlı adam men. Her bitte cümlemge cevap berişligimni, nafakat men dünyanı, ahiretini oylagan adam men. Ma yalfidu min qawlin illa ladeyhi raqibun atid ayetige iman keltirgen adam men. Cümlege cevap beremem men. Meni cümlemde kütar almayapsiz. Siz beni hakaret kıyansız. Ben kayırda bu cemaatinin mankurtlaşkenini hadi 1100'den kurup durupdi. Kayırda bulan münafıklığını ispatla deyip eğer sizi gepleriyizden hakaret kıdırsam cevap bire almayısız. Şimdi cevap bire almasligizi bilip aylantır yapsız. Undakır işiler gerek, mundakır iş. Siz beni atanmazsınız ki menge büyüklükledige. Yok, siz toktan tüketkenim yok. Bu cemaat kimden örnek alışlığını bilgiler sizde hakkınız mez. Miniyem hakkınız. Ben daim eytemem. Beni eşitip durgan adamlar ki, o dostlar, o braderler, Abrar Muhtar Ali kandan, candan, süyeyden ibaret bir adam. Bunu şahsi kardeşleri örnek misali bulalmaydı. Beni kardeşlerimle olgan olsun, olmagan taşavarsın. Olgenge mesul mesmen taşavargenden kapamasmen. Ben Kur'an'dan gapirsam, sünnetten gapirsam, salaf ümmetinin fahmi bilen, kaide bilen gapirsam, o agahlantiriş beni gapinmez ol. Deymen, bu cümleni her daim tüzemen. Şimdi bu halkın gözü açık. Kim ne be gapir yetkenini görüp durupdi. Şunca adam, şunca cemaat oturup bu sohbetlerini işlerken, o ziyaliler, Abdullah Şer degen, ziyali devagen özünü. Şu adamlar, nima deb meni haqorat qilib tashlayapti tagida komentariyangizda. U komentariyalarga siz javobgar emassiz go'yo. Javob berasiz. Javob berasiz. Bu mavzuda sizni men telefon qilib yoki nomingizni zikr qilib butun boshli jamoatning ichida jonli muloqot qilishligimga arzimaydigan mavzu bu. Siz meni yozyapsiz. Menga-ku meni kimdandir zakaz olib mavzu qiladi deb haqorat qilyapsiz-da, uni mayli, mayli, o'tib ketdik uni. Unga javob bera olmaysiz. Men zakaz olmayman. Men zakaz olmayman. Men erkak kishiman. Kimdir menga zakaz qilsa, tugatayin jumlamni. Kimdir menga zakaz qilsa, shariatimga muvofiq bo'lsa, u zakazdan oldin gapiraman. Endi undan tashqari siz butun boshli auditoriyani manqurt deyapsiz. Bularni ko'rkoroni ergashadi deyapsiz. Bular munofiqlashgan deyapsiz. Bular hozir Amerikaga green card bersangiz, ishtonini sotib Amerikaga ketadi deyapsiz. Siz kimsiz siz? Kimsiz butun boshli? Butun boshli xalqni ishtonini sotib Amerikaga ketadi deb haqorat qilishga kimsiz? Kim haq berdi sizga? Kim haq berdi sizga? Siz shu yerda gapirib olasiz-da.
Menem gapirayım mı? Xo'p, gapiring. Kim haq berdi sizga? Butun boshli 1.5 ming, 2 ming, 10 ming, 1 million odam ni ishtonini sotib Amerikaga ketib borishligiga. Kim sizga buni huquq berdi? Jamiyatda ko'rinmaslik. Yo'q, jamiyatda ko'ryapman deb hozir menga qarang. O Jahongir Otajonov ham jamiyatni o'zini ko'zi bilan ko'ryapti. O ani ko'chada fohishalik qilib yurgan odam ham jamiyatni o'zini ko'zi bilan ko'ryapti. Bu mezon bo'lmaydi, qanaqa ziyoli odamsiz? Yo'q, men ham gapirayman, hali gap berma dedim menga. Noto'g'ri gapiryapsiz. Haqorat? Haqorat deb olsun. Erkak kishiga haqorat. Tilingiz bilan javob beraman. Haqir degan so'zdan olgan arabcha, to'g'rimi? Pastga urish, haqir sanash, to'g'rimi? Nimalarni aljirayapsiz? Haqorat bu, haqorat bu. Arabcha lug'atda haqir degan so'zni bilasiz-ku? Uni nima aloqasi bor? Men o'zbekcha gapiryapman. O'zbekchada haqorat deb bilaman buni. Nimaga aljirayapsiz? Qayerga ketyapsiz siz? Men boyagi haqorat degan so'zdan boshlamoqchi edim. Boshlang, haqorat degansiz. Men uchun haqorat u. Sizga haqorat bo'lmasligi mumkin. Men uchun haqorat. Men siz shogirdlaringiz boshqa, sizga o'xshab kalta tushunib, o'ylab turib, meni nimalarimga kirib, nimalarga shaxsiylarimga kirib Yo, u haqorat bo'lsa javob bersin. Meni shogirdim yo'q. Sizni lichkangizga kirib, sizni haqorat qilgan odamlar mening shogirdim emas. Meni shogirdlarimni ichida sizni haqorat qilishlikka meni targ'ibotim yo'q. Tushundingizmi? Men sizni haqorat qilganim yo'q. Qattan bilay. Qattan bilayman. Kim meni sizni lichkangizda, sizni kommentariyangizda haqorat qilayotganlar? Hammasi kim ular? Sanat berayimmi? Ha. Saraganimni ko'pini ismlamanglar sanat. Ha. Sanat berishim kerakmi? Yo'q, meni haqorat qilganlarni ham sanab berasizmi? Men yozib chiqib ketgandan keyin men ishim bo'lmadi, haligacha kirmadim men misol. Menchi. Men u odamlarga davay, shukr Jabbora haqorat qilinglar dedimmi biror joyda? Mana yana aytayapman. Shukr Jabbora haqorat qilmanglar. Bir ajoyib she'r bor. Ajoyib she'r bor. She'rda aytadiki, "Meni juda g'ashimga tegasan, hey pashsha. Haqorat qilay deyman-u, haqoratdan ham kichkinasan. O'shaning uchun nima qilishni bilmayman", deydi. O'shanga o'xshab aytaman. Shukr Jabbora. Ha, shuni aytayapman. Shukr Jabbora haqorat qilmanglar. U haqoratdan ham past odam ekan. Mana aybi bo'ynini aybiga. Agar sizni yo'q, olsa muxolifatdagi Muhammad Solihni she'rini Abror aytdi deb. Abrorjon nima qilib matnni keltirib berdi deb nima qilish mumkinmi? Ha, mumkin. Aytib beray meni she'rlaridan. Men ham yozganman, yaxshi she'rlari bor. Yo, men misol aytib beraymi? Sarkazm qilib aytayapman hozir. Yo, sarkazm emas, quloqman deyapsiz. Ayting, boring soting, hamma yoqqa soting. Yana bitta aytib beraman, eshiting. Biz axir hech kimni o'ldirmadik-ku. Lekin nega bizning qo'llarimiz qon? Gunoh qushi turar bosh uzra mangu. Yonayotgan avliyodek chirpanar vijdon. O'qib beraymi yana? Boshimdagi oq qordir bolam. Osmondan emas, yerdan yoqqan qor. Yana aytib beraymi? Bo'ldi, endi zaifgani yozing. Ichki ishlarga, milliy xavfsizlikka yozing. Abror Muxtor Ali jonli muloqotda Muhammad Solihni she'rlarini o'qib berdi deb yozing. Yozing. Sizga anaqa zapat bo'lmasu. Xullas, salomat bo'ling. Sizni kimligingizni bildi xalq. Endi davom etib o'sha ishingizni davom etib yuravering. Sizni fikringiz bilan yashamaymiz. Bu millat sizga o'xshaganlardan, ya'ni ziyoli da'vosini qilib, bu millatni ichida mana shunaqangi quloqlik qilib yurgan odamlardan aziyat chekdi. 70 yil mobaynida. Endi inshaalloh sizlarni, kimligingizni, bashariyatingizni bu millat ko'rdi. Salomat bo'ling. Ha, doimgidek.
Maşallah. Bu adam adamların halı değil mi? Ne diyorsun? Hop. Şimdi dostlar, birodarlar, umumiy xulosa şu, bular haqorat qilish kerak, bular maqola qo'yish kerak, bular biz haqimizda har turli haqoratni yozaverish kerak, indamaslik kerak. Chunki odatda imomlar indamay kelganda shu kungacha. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh haqlarida ham mana shunga o'xshagan qo'shtirno ichidagi ziyolilar nima ishlarni qilishmagan. Yozuvchilar uyushmasida shikoyat tushibdi hazratdan. Yozuvchilar uyushmasi, mana shularni uyushmasi. Shikoyatni qarang. O'zbekistonda 1 yilda, masalan, taxminan deylik, 100 ta kitob chiqsa, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf 60 tasini o'zlari chiqarar ekanlar. Ya'ni bu kishini asarlari ekan, 60 tasi. 40 tasi butun boshli yozuvchilar uyushmasiga oid ekan. Nimaga bunaqa bo'ladi deb, hazratning kitoblarini taqiqlash kerak deb ariza kiritishgan. Bu endi ne kadar kim tomonidan qilingan, shayxni o'zlaridan eshitgan gapim aytayapman men. Ya'ni o'sha atrofda biz kitobga aloqador bo'lib turgan yurlar, paytlarimizdagi hodisa. Mana shu odamlar shular. Bularning vaziyati shundan iborat birodarlar. Men yuqorida bir uslubni aytdim. Aytgan gaplarini birortasida do'stlar, birodarlar, isbot yo'q. Mana hozir javob so'radik, birortasiga javob yo'q. Birortasiga javob yo'q. Yana ketdi hozir. Yana bitta joyga boradi-da bu Abror Muxtor Ali meni haqorat qildi deydi. Haqorat qildimmi? Haqorat qilganim yo'q. Bizning gapimiz keskir. Bizning tilimizda qilich bor. Agar qalqoning bo'lmasa chekara tur. Qalqoning bo'lsa tur oldimizda. Deymiz. Muhammad Solihning she'rini o'qidi deb aytib bersam nima deysiz deydi. Aytib ber, or, aytib ber. Zaten quloqsan, ko'rinib turibdi. Xo'p, birodarlar, endi savol-javoblarga o'tamiz.